Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Soliha. Chaqaloq dunyoga kelsa qancha xursandchilik bo'ladi. Ming afsuski, chaqaloq qandaydir kasallik bilan yoki vaqtidan oldin tug'ilsa, bu hammamizning ham ko'nglimizga xira tushiradi. Hozir bizga murojaat qilgan oilaning ham muammosi shunda. Chaqaloq vaqtidan oldin dunyoga kelgan, hozir vakuumda. Keling bizga oilasi, ya'ni onasi jo'natgan videorolikni ko'rib o'taylik. Асфиксия, рода, тулды, хавайет, шмазлики, сусис, оген. Тулды, мана хозер, кузина, городской больница, я, откязычкен, холмыс, яхшмаз, пульт, шмазлики, бола, омрахода. Кило бумагинча, жавоб бермаймиз деди. Қолганни чиндатлари. Бунга келган шунга. Озгина ёрдам беришларингизни илтимос. Ўзим чаҳ бўлдим, мен ишлаяпман ҳафтада. 5 кун ишлаб, 2 кун бўламни олдим. Мен қизама бўлма олмага келдим. Мен яна Кидаем птички на инвик, на бутки дой учиться прямо в бутке. Aziz yurtdoshlar, mana videorolikni ham ko'rib o'tdingiz, chaqaloqni ahvolini, qanaqa ahvoldaligini, hattoki onasi ham ishlab, ham bolasiga ham bo'lishi uchun 5 kun ishlab, orada 2 kun farzandi bilan birga bo'lmoqda. Keling aziz do'stlar, qo'limizdan kelguncha yordam beraylik. Chaqaloq sog'ayib ketsin ilohim. Hammangizga rahmat. Sizlar bilan Soliha.